yaşlarımız 3 yıl, 4 yıl umunun trelevayla kılı otkazadı. Diplom olsam oldu, iş var dedi. Vallahi ameti bu mis mi? O siz uyarmıyız deyken adam ne kadar ne? Bize korkuyoruz, heyecanlanmamız. Muvaffakiyet bu tecrübenin neticesi. Tecrübe ise hatalarının neticesi. Pul kip tursa kelle şuna zor işliydi. Maza kılı uğraz. Şu dertler böyle. Hayat balan ve pasliklerden ibaret bırak. Muvaffakiyet ve mağlubiyetlerden ibaret eken. Kerim şu dertimiz asosdu. Onu da adam gülgüsüyem. Malham bolar, özümüzü kulasılar, fikirler. Yaşlığımızda kitaplar okuduk, farzandımdır. Ya keliyle ve deyim ne, yani başka. Sizin ökünüz Hüseyin Mamasoydov bilen. Aynen biznes yolu da, kanakada oralarınızda olmuş kutup koyan mı? Moşne yok. Kızıl sütü var. Gittik oturuyoruz da olmuş değil bize. Moşne yok kızık, moşne yok. Ana tuballarını korumasın mı dedi. Kattılığa mümkün eken deydi. Öyle bilmiyordu ki koyanları hem utup kosa kimdir hayotiga zomin bo'lib qoladi. Assalomu alaykum Hasan aka, sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham bag'oyatda xursandmiz. Savollar keladigan bo'lsak, mana ilk savolim sizni bolaligingiz bilan bog'liq. Ko'pchilik tadbirkorlarning muvaffaqiyati uning og'ir sharoitdagi o'sgan bolaligiga borib taqaladi. Sizningcha, sizning muvaffaqiyatingiz bolaligingizga borib taqaladimi? O'zi bolaligingiz qanday o'tgan? Albatta. Haqiqatan ham shaxmatda bir yaxshi ibora bordi. Birinchi uchta qadamdagi xato o'yinni oxirigacha o'z ta'sirini ko'rsatmay qoldirmaydi. Yoshlikda ota-onalar farzandiga qanaqa mehr bersa, ularga ishonch bildirishsa, ularga do'stona, samimiy munosabat ko'rsatishsa va ularni bir qo'llab-quvvatlab dalda berishsa, bu haqiqatan ham farzandni o'ziga bo'lgan ishonchiga, o'ziga bo'lgan bir qanaqadir ambitsiyalarini oshishiga ta'sir qiladi. Allah rahmet olsun, otamız bize de samimi dostunu bir münasebet kılardılar. Katta bir salahiyyatge ege adamsan, ege bugün insansan bolamdır, bizge bir hali işonchi har daim tindirmey bir bildirardılar. Onamızdan kuduşnaka hareket kılardılar. Ben hatta ki bir halette bilemem, mektepte okuyamız, yetide mektepte okuyamız. Her bir mektepke o'qishga kirgandagi yosh boladagi o'ziga xos his-tuyg'u bo'ladi. Qo'rquv bo'ladi, hayajon bo'ladi, ikkilanish bo'ladi. Mana kuchli bo'lmanmi-ki, u joyga moslasha olamanmi-ki degan. Eng oxirgi maktabga 7-chi maktabda Toshkent shahridagi 220-chi maktab, mana hozir Amerika elchixonasi yonidagi Yunusobod 4-chi mavzedagi maktabga o'tganimizda ham shu hayajon bo'lar. Adam rahmatli bizani qo'limizdan ushlab olib kelganda aytdilar ki, bemalol faxr bilan aytamanki, shu farzandlarim maktabingiz g'ururi bo'ladigan farzand. Olsangiz uyalmaysiz degan odam naqa demay, biz qo'rqamiz, hayajonlanamiz. Balki unaqa bo'lmasa kerak, desa men bolalarimga ishonaman dedi. Haqiqatan ham 220-chi maktabni tarixida birinchi o'zbek sinflaridan o'sha paytda a'lo darajali bitiruvchilar yoki oltin medal deyishadi. Shu natijaga kirishimizda eng avvalo otani, onani bizga bildirgan ishonchini o'rni katta ekan deb orqaga qarab xulosa qilish mumkin. Davlat oliygohlariga ham topshirganmisiz? Albatta, biz 1994-yil Toshkent shahar Sharqshunoslik institutiga o'qishga kirganmiz. Keyin 95-yil Malayziyaliklar tomonidan ochilgan Politexnika universiteti qoshida biznes boshqaruv fakulteti ochildi. Birinchi kursni tugatgan iqtidorli talabalarimiz tanlov asosida olishdi. U universitetga Malayziyaliklar tomonidan ochilgan biznes boshqaruv fakultetiga kirdik. 1998-yil u fakultetni bitirdik. Undan keyin 2004-2006-yillarda O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat va jamiyat qurilish akademiyasi qoshidagi oliy biznes maktabida o'qidik. Shu bilan bir qatorda dunyoda bir 30ga yaqin, 40ga yaqin mamlakatlarda qayerda qanaqadir bir grantlar bormi, malaka oshirishlari bormi, har doim topshirardik. O'zimizning mablag'imiz hisobida, grantlar hisobida dunyoni ko'rib, ilm ustida ishlab, har doim seminari bormi, konferensiyasi bormi, xalqaro ko'rgazmalari bormi, borib qatnashib, o'z ustimizda ishlab kelganmiz. Yana borib taqaladi ota-onaning tarbiyasi, o'z ustida ishlash, long life learning dedi. Hali butun umr o'z ustida ishlab, malaka oshir degan qoidaga rioya qilib kelganmiz. Bularni hammasi albatta bugungi natijaga, bugungi hosillarga, bugungi yutuqlarga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmagan.
Doğru şunaqa. Lekin hazır yaşlarımız arasında diplom asosiy o'rinda chiqib qolgan. Masalan, biror joyga o'qishga kiramiz. Nima uchun o'qiymiz? Diplom uchun o'qiymiz, diplom olsak ish bor. Siz bu qarashga qanday qaraysiz? Bir hazır bilan qarayman. Diplom qog'oz emas, shunchaki karton qog'ozda bir hazırlab chiqdi. Haqiqatan ham bizning oilaviy yo'nalishlarda 10 ga yaqin yo'nalish bo'lsa, 1,5 mingga yaqin xodim ishlaydi. Birortasini diplomiga qaramaganmiz. Uni qo'lidan nima ish keladi? Uni salohiyati, uni imkoniyati, uni bir qobiliyatlariga e'tibor qaratgan. Albatta diplom universitetda o'qishingiz, siz u yerdagi talabalar bilan, u yerdagi ustozlar bilan, u yerdagi jamiyat bilan o'zingizni ishlashingiz, savollarga javob qidirishingiz, o'ziga xos muhit, o'ziga xos bir qanaqadir ekotizimga kirishingiz bu sizni shaxsiy ko'nikmalaringizga, sizni soft skills va hard skillaringizga ta'sir qilmay qolmaydi. Lekin afsuski ko'p yoshlarimiz 3 yil, 4 yil umrini trolleybayla qilib o'tkazadi. Diplom olsam bo'ldi, ish bor deydi. Vallomati bo'lmaysizmi? Eng zo'r universitetni olmaysizmi? Universitet tugatmagan bo'lsa-da, sizdan-da ko'nikmasi yaxshiroq bo'lsa, sizdan-da qobiliyati yaxshiroq bo'lsa, bugun ish beruvchilarga uni qadri baland. Ruschada bir yaxshi ibora bor, tebe masla ili miasa desa, miasla deymiz. Ham diplom bo'lsa, ham qobiliyat, ham ko'nikma bo'lsa, nur ustiga alonir. Albatta ularda raqobatda ustuvorlik bo'ladi. Lekin ko'plab universitetda yoshlar bilan ko'rishganimizda, u yoki bu universitet tugatganman, u yoki bu kurs tugatganman dedi. O'sha universitet bobida yoki u yoki bu kurs bobida savollarni bersak, afsuski, na bilimi bor, na ko'nikmasi bor. Bu siz o'qidingizmi yo borib shunchaki umringizni zoya qilib, isrof qilib keldingizmi degan savol tug'ilib qoladi ba'zida. O'shaning uchun yoshlarimizga aytamizki, parvo qilmang, lekin beparvo bo'lmang. Bu eng muhim davrlar aslida. Ota-onalar farzandlariga o'qish, maktab o'qish tugagandan keyin yana 4 yil imkon beradiki, bolam, mayli ish o'ylama, pul o'ylama, shuncha joyiga sabr qilganman, bu yoqqa ham sabr qilaman. Yemi yediradi, kiyimi kiydiradi, kontraktiga pul to'laydi-yu, lekin 4 yildan keyin bundoq olib qarasangiz, 10 ta talabadan 7-tasi umrini zoya ketkazgan. Bu aslida eng muhim davr. Bu kamonni o'qiga o'xshab qarasak, bundoq qilsangiz bu yoqqa uchadigan bo'lsa, bundoqroq tortib uzoqroq uchishiga sababchi bo'ladigan umrimizda eng muhim davrlarni anglashimiz kerak. Yoshlarimizdagi eng asosiy kamchiliklar balki bugun anglamayotgani. Uni mohiyatini anglab yetsa, bugun shu universitet sabab men hayotimda o'z yo'limni topishimga sababchi bo'ladigan do'stlar orqali ularni dunyo qarashidan ruhlanaman. Ularning intilishidan ruhlanaman. Ular nimaga qarab harakat qilsa, balki men ham harakatimga sababchi bo'ladimi degan muhit sifatida bu universitet davrini va diplomni asl nusxasi shuncha narsani ifodasini tayinladi. Agar shu universitetda u yoki bu universitetda minglab talaba bitirsa-yu, minglab talaba bozorda talabgir bo'lmasa, u diplomni qadr tushadi. Diplom ham aslida brendga aylanishi kerak. Brend bu ishonch. Ishonch esa bu brend. Shuning uchun bu juda muhim. G'oya bu aslida katta mavzu. Har bir bola yoshligidan qaysidir kasbni egallashni orzu qiladi. Siz bolalikdan shu tadbirkor bo'lish xohlaganmisiz yoki yoshlikda boshqa bir kasb egallashni orzu qilganmisiz? Atamiz san'atni yaxshi ko'rardilar. O'zlari teatralni, san'at institutini tugatganlar. 75-yillar san'at ahli bilan qadrdon bo'lganlar. San'atga bo'lgan moyilligimiz bo'lgan. Onamiz pedagog bo'lganlar. Umrlari uzoq bo'lsin matematikadan. Husan aka bilan kelamizda har doim yo san'atga yo insonlarga ta'lim berishga bo'lgan orzu bo'lar. Lekin oilamizda tadbirkorlik muhiti, savdoga, ishlab chiqarishga, tijoratga bo'lgan qiziqish, san'atkorlar oilasida san'atga kirib ketish moyilligi baland bo'lgandek, tibbiyotchilar oilasida tibbiyotga qiziqish ortgandek, bizda baribir tadbirkorlikka yo'limiz borishida otamiz o'rinlari katta. Chunki yosh edik, o'zimiz tikuv seximiz bo'lardi, borib yordam berib yurardik. Savdo do'konlarimiz bo'lardi, 94-yillar. Universitet Yunusobodda oldi, anaqa tikan do'koni bo'lardi, yod do'konimiz bo'lardi. Maktabdan keyin borib qarashardi.
Xuddi shunaqa qilib 97-98 yillarga kelib, otamiz rahmatli, yana nimadir bir yo'nalish ochishimiz kerak deb, o'sha paytda o'ziga xos bir rezograf uskunasini olib, poligrafiya, blanka mahsulotlarini ishlab chiqarib, konstavar do'konlarga tarqatilar. Sen 5000 so'm, men 5000 so'm, akeyin 5000, keyin 5000. Kuniga savdo qilsak, bir kunda 20 ming savdo bo'ladi deb qiziqtirardi. Biz qo'rqardik, hayajonlanardik, lekin qo'limizdan olib do'konlarga borib, sotuvni odamlar bilan muomalani o'rgatardik. Albatta, oilaviy muhit bizni shu yo'nalishga kirishimizga bir taqdiri ilohiy bo'lsa kerak sabab bo'lgan. Mana 25 yildirki 97 yildan boshlab mana 2022 yilgacha ko'zimiz ko'z ochib ko'rgan yo'nalishimiz tadbirkorlik. Tijorat bobida, xizmat ko'rsatish bobida, ishlab chiqarish bobida, import bobida shu qancha hozir 10 ga yaqin oyda yo'nalishlarimiz bo'lsa, hammasi o'zining sohasidagi yetakchi. Albatta, yo'nalish, salohiyat uni yo'lini tanlashdi ustozlarni o'rni. O'qigan biznesni boshqaruv fakultetidagi ilmlarni o'rni va shu bilan bir qatorda muhitni o'rni. O'sha atrofdagi do'stlarga talpindik, intildik. Ruschada bir yaxshi ibora borki, ты среднестатистический твоего окружения. Qaysi insonlarga yaqin yursangiz, o'sha yo'nalishingizni, taqdiringizni, o'sha sohaga ketishga sababchi bo'ladi. Boshqacha ta'bir bilan aytganda, yaxshini sharofati, yomonni kasofati deyshadi. Yosh bolalar ham u yoki bu yomon bolalarga qo'shilib qolsa, bilmay qanaqadir nojo'ya harakatlarni qiladi. Yaxshi insonlarning atrofida yursa, yaxshi bo'ladi. Bugun mana orqaga qarab, alhamdulillah Xudoga shukr xulosa qilamizki, bugun tadbirkorlar qatlami yangi zamon qahramonlari qatlamiga kirdi. Chunki bu mas'uliyatli qatlam. O'ziga mas'ul, oilasiga mas'ul, jamiyatga mas'ul. Chunki o'zidan ortirgan puli soliq ko'rinishda davlatga, jamiyatga shu ko'rinishda foydasi tegadi va bu qadriyat yaratadi. Bu qiymat yaratadi. Bu insonlarga qadriyat va qiymat yaratish evaziga hech qanaqa tamagirsizlik bilan bozordagi talab va taklif qoidasiga asosan bozorda o'z o'rniga ega bo'lishga harakat qiladi. Hozirda o'zingiz ham yuqorida aytib o'tdingiz, tadbirkorlik juda rivojlanadigan. Hozirda tadbirkor bo'lishni xohlovchi yoshlar, yosh tadbirkorlar ham ko'p uchrab turadi. Ularning ko'pchiligi biznesini boshlaydi, yo boshlanishida xato qiladi, yoki bo'lmasa yarmiga borib xato qiladi. Siz nima o'zingizni biznesingizni qachon boshlagansiz? Unga boshlaganingizga qarab, o'sha boshlagan vaqtingizda qanday xatolar bo'lganmi yoki bo'lmasa, shunga o'xshash misollar bilan ularga qanday o'z tajribangizdan kelib chiqib maslahatlar bera olasiz? Albatta, tadbirkorlikni boshlashda xatolarni oldini olish eng katta muvaffaqiyat omillaridan biri bu ustoz ko'rish. Masalan, mana katta qizlarim, qizimiz tengisiz farzandlar mana universitetda o'qishadi, 3-4 kurslarda. O'shanakani farzandlar mana universitetlarni tugatishdi. Farzandlarimiz ham ba'zida u yoki bu biznesni boshlayman deganda, bola, qaysi biznesni boshlashingdan oldin biz tajribali tadbirkor bo'lsak-da, boshqa yo'nalishga qiziqsang, o'sha yo'nalishga borib shogird tushgin. Chunki muvaffaqiyat bu tajribaning natijasi. Tajriba esa xatolarning natijasi. Xatolarni birovlarning xatosidan xato qilmaslikni o'rganish har doim arzon aylanadi. Yoshlar besabrlik qiladi bizani o'zimiz kuzatuvlarimizga qaraganda. Birdaniga bugun ekkan daraxti bugun hosilga kirsin deb o'ylaydi. Biznesda ham daraxt kabi ekasiz, parvarish qilasiz. Sabr, matonat, qat'iyat talab qiladi. Ba'zi yoshlarda qat'iyat, matonat, sabrsizlikni yetmasligini ko'ramizda. Keyin qarasak, ba'zida u qimmatga tushadi. Yoshlarni o'ziga bo'lgan ishonchini tushishiga sababchi bo'ladi. Hali to'yinaga ishonib to'y boshlaydi. Yoshlar ishlari agentligidan butun respublika bo'yicha ko'plab safarlarda bo'lamiz. Yosh tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash doirasida imtiyozli kreditlar, boshqa ko'rinishda davlat dasturlarini amalga oshirishadi, lekin 10tadan 9tasi qaytmagan va afsuski o'sha 9tasiga yaxshilik qilamiz deb biz ba'zida bilmagan holda yomonlik qilishiga sababchi bo'lib qolgan bo'lamiz. Chunki ularning tajribasi yo'q. U pulni yeb qo'yadi, lekin baribir pulni mas'uliyati bor. Qaytarish kerak. U yoki bu insonni ishontirib kredit olgan,
zalokka yoki bu narsani qo'ygan. Tajribasizlik eng katta hali spravkasmi erta nima desa yurak xurujidan o'ldi degandek tajribasizlikdan bugun yoshlarimiz tushkunlikka tushyapti. O'shuncha azizlar, yoshlar, farzandimga nima tavsiya qilardim degan ma'noda savol bersa aytamanki, pitseriya ochmoqchimiz. Pitseriyaga shogirdchi. Xuddi shu biznesmaniki bo'lsa nima qilardi? Mana shu studiyani men ochsam, maniki bo'lsa qanaqa boshqarardim degan ma'noda yondash kerak. O'quv markazimi? O'quv markazida ham bor tajriba orttirish kerak. Hayot yaxshi murabbiy. Yaxshi o'rgatadi, lekin juda qimmat oladi-da. O'shuning uchun biz ham o'z biznesimizni boshidan boshlaymizki, birinchi yilda kaltagini yeganmiz. Birinchi yilda o'zida zarbasini yeganmiz. Ruschada bir yaxshi ibora bor. To'sh tonas ne ubivayt, delit nas silnay dedi. Bizani o'ldirmagan holat bizani kuchli qiladi. Lekin ba'zida u o'ldirish evaziga insonni betob qo'yadi. Insonni katta skorostda ketayotgan mashina yo'l chetiga chiqib ketsa yoki trassadan aylanayotganlik nimadagi poygadagi mashina chiqib ketsa trassaga kirib olishiga juda katta harakat, juda katta xarajat keladi, lekin manziliga yetib boradi, yetib bora olmaydi. Yo yetib borish uchun ko'proq vaqt talab qilinadi, ko'proq mashaqqat talab qilinadi. Yo mashinasiga putur yetkazgandek, o'ziga samatsankasiga, biznesiga, hayotiga putur yetgan qoladi. O'zini o'nglab olish nisbatan qiyin bo'ladi. Bunga parvo qilmaymiz, lekin beparvo bo'lmaymiz. Chunki beodobdan odob o'rgan degandek, bugungi kunda alhamdulillah Xudoga shukr, mana infaktorda kecha men statistikani qarasam 45 milliondan ziyod promotor bo'pti. Shu 4 yillik ichida tajriba bobida tadbirkorlik bobida, biznesda qimmatga tushgan xatolar bobida 1.5 mingdan ziyod kontent faqat bitta eng katta asosiy YouTube kanalimizda efir yuzini ko'rdi. Bir oy ichida 2 millionga yaqin promotor bor. Bir oy ichida adashmasam 200 ming soatdan ziyod promotor bor. 200 ming soat bugun Xudoga shukr insonlarga bepul YouTubega kirib xohlagan mavzuda, tadbirkorlik mavzuda Samad Senka deymiz o'ziga bo'lgan ishonch bobida, motivatsiya bobida, qimmatga tushgan xatolar bobida, insonlarni boshqaruv bobida, sotuv bobida, tajriba bobida, marketing bobida, biznesi anatomiyasida qaysi a'zosi bo'lsa hamma mavzularni ochdik. Bu faqatgina o'sha ilmini olishga vaqt ajratishga. Afsuski yoshlarimiz ba'zida TikTokda, Facebookda, Telegramda, Instagramda, YouTubeda nojo'ya kontent bilan vaqtini zoya qiladi. Nojo'ya kontent bu jivachga o'xshaydi. Na sizga quvvat beradi, na qorningizni to'ydiradi. Xuddi shunaqa, undan ma'no yo'q. Kerakli tajribaga oid kontent bu hali qozonda borni cho'michga chiqishiga sababchi bo'ladi. Chunki siz bilan biza, mana bugun kitobni sizga hadiyaga olib keldim, bu yerdagi do'stlarimizga hadiyaga olib keldim. Bu yerda ham muvaffaqiyat va mag'lubiyat omillari bu kitob siz uchun emas, balki bo'lajak liderlar uchun. Mana bu orqasida hayot shaxmatga o'xshaydi. Katta narsalarni yutish uchun kichik narsalarni yutqazib turish kerak. Kichik narsalar bu mas'uliyat. Bu qadriyat. Bu iste'dod. Bu ko'nikma, bu bilim. Bu insonlarga bo'lgan munosabatingiz, muomalangiz, kamtarligingiz, xoksorligingiz, odobingiz, ibo, hayo hammasi hech narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Inson borki o'z ustida ishlab turish kerak. O'shaning uchun yoshlarimizga aytamiz. Tajriba arzonroq aylanadi. Siz hozir universitet tugatdingiz, o'qiyapsizmi? Nechinchi kursda o'qiyapsiz? 3-chi kursda. Mening farzandim tengi qizsiz. 21 yoshda to'g'rimi? Men qizim ham 2001 yil, 2003 yil qizimiz bor. Qizimga ham, farzandlarimga ham aytamanki, tajribani olgan, o'rgangan. Keyin intilib, intilib, intilib ustoz ko'rib, mana universitetda hozir grant o'qiyapsizmi, kontrakt to'laysizmi? Grantda. Qarang, ota-onangizga yordamchi bo'ldingiz. Chunki sizning iste'dodingiz bor. 10 ta talabadan kamida 7-ta, 8-tasi grantda o'qiy olmaydi. Bu ota-onasi unga investitsiya qiladi. Lekin siz o'zingizga bo'lgan ishonchingiz. Siz talantsiz, siz bir iste'dod egasizki, ota-onangiz ham siz bilan faxrlanadi. Bu yerda nima? Sizga bergan mehrlari, sizga bergan mas'uliyatli tarbiyalari, sizga ta'limga bo'lgan qiziqishingizga bo'lgan bir motivatsiyalari bugun sizni ota-onangizni pullarini tejashga olib keldi. Xuddi shunaqa boshqa 10 ta talabadan 7-tasi kontraktda o'qiyotgan bo'lsa, u yoki bu joyga ish o'rgangani borganimizda volontyor bo'lib boring.
tekinga, stajyor bo'lib boring. O'zingizga yoqqan sohani tanlashga imkon beradi. Bu menga yoqadimi, yoqmaydimi? Bunga qiziqamanmi, qiziqmayman? Coffee house ochmoqchimisiz? Stajyor bo'lib, volontyor bo'lib ishga oling, kofega qiziqaman desiz, mayli keling dedi. Sizdan pul so'ramaydi, lekin pul ham olmaydi, lekin siz bepulga uni bilimini o'rganasiz. Coffee house sizniki bo'lmasa, rahmat, rozi bo'linglar, mehnatimga roziman deysiz, pizzeriyaga borib ko'rasiz. Keyin shu 3 yil, 4 yil jarayonida o'quv markaziga boshqa-boshqa yoshlarimiz shu 4 yildagi olgan bilimini tadbirkorlikda sinab, qiymat yaratib berib, farqi yo'q. Zamonaviy kasblar, fotograflikmi, videograflikmi, montajyorlikmi, SMM menejerimisiz. Hatto ki mana mana shu yerda ham hayajonlanib, birinchi, ikkinchi nimalaringizni hali vaqt o'tganda eslaysiz. Chunki harakat qilasiz. Qo'rqib, qo'rqsangizda qo'rquv shu birinchi daqiqada o'tib ketadi. Lekin shu bilan yuzlangungacha siz orqangizdan quvib boradi. Shuning uchun o'shanga to'g'ri duch kelib bordingizmi? Undan o'tib ketasiz, keyin ishonch paydo bo'ladi. Buni ta'birni hali ruscha ta'birlayotganda probeg deydi. O'zbekchada bir nima kerak? Xatolardan o'tishga bo'lgan mas'uliyat, qat'iyat kerak. Keyingi etap nimadan iborat? Siz pul bermadingiz, pul oldingiz. U yoki bu o'quv kurslarida ham o'qigansiz, to'g'rimi? Ingliz tili bo'lsa, matematika bo'lsa yoki boshqa kurslarga qiziqishadi yoshlarimiz. Pul berib o'qigansiz, to'g'rimi, kurslarga? Bir oyda qaysidir kurslarga 500 ming, qaysidir kurslarga 1 million to'lab yoshlarimiz o'qishadi. Siz volontyor bo'lib borsangiz bepulga, grant ko'rinishida ish o'rganish imkoni bor. Sizdan talab qilinadigan faqatgina vaqtingiz, g'ayratingiz, shijoatingiz va mas'uliyatingizni unga bag'ishlashingiz kerak. Siz sidqi dildan jon kuydirib xizmat qilishingiz kerak. Qiymat yaratishingiz kerak. Делай то, что любишь, люби то, что делаешь. И сделай так, чтобы за него еще платили, деди. Yaxshi ko'rgan ishingiz bilan shug'ullaning. Shug'ullanayotgan ishingizni yaxshi ko'ring. Va shundoq sidqi dildan ishlangki, unga hali yana daromad topishingizga imkon beradi. Siz zavq oladigan, yaxshi ko'rgan ishingizga hayotingizni bag'ishlasangiz, undan pul olsangiz, bu siz ishga bordim deb his qilmaysiz, siz o'zingizni baxtli inson his qilasiz. Yana zavq olayotgan ishimga menga oylik to'layapti deysiz. Mana hayotim mazmuni bo'lgan yo'nalishni topdim deysiz. Hayotingizni mazmunini topdingizmi, siz baxtli inson bo'lasiz. Faqatgina pul uchun ishlasangiz, majburan qayerdadir baxtingizni izlab yurasiz. Shuning uchun hozir shu 3 yil, 4 yil o'qiyotgan paytda o'zingiz qiziqqan sohalarga volontyor sifatida borib, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, o'nta mana shunaqa ko'rsatuv o'tganingizdan keyin o'zingiz sekin, barchinoy bir o'zini uslubiga ega bo'ladi. Xuddi shunaqa yoshlarimiz hammasi kimdir o'zini yo'nalishida ustoz ko'rsa, probekdan keyin tajribaga ega bo'ladi. Tajribaga ega bo'lganingizdan keyin sizning qiymatingiz oshgandan keyin narxingiz ham oshadi. Qiymati oshib, narxi oshib, tajribaga ega bo'lgandan keyin undan keyin biznesni boshlashni o'ylab ko'rish eng to'g'ri yo'l hisoblanadi. Ba'zida o'zimniki bo'lsin degandan ko'ra o'zingiz u yoki bu biznesni boshlaysiz, har bitta savolga javob qidirishingiz narxi qimmat bo'ladi. Siz hozir masalan deylik 1 million so'm yetib turgan paytda 200 ming orttirsangiz ham halovatingiz bor. Lekin biznesga kirsangiz oyiga 3 million, 4 million, 5 million xarajatingiz bo'lsa-yu, 2 million daromadingiz bo'lsa, har oy 2 million, 3 million minusga kirib ketaverasiz-da, keyin pul ovqatga o'xshaydi-da. Qorin och bo'lsa ovqatdan boshqa hech narsa o'ylanmaganingizdan keyin pul bo'lmagandan keyin puldan boshqa hech narsa o'ylamasangiz, ishingizda sifat ketadi. Unumdorlik ketadi. Halovat ketadi. Asos shundoq ham zavq olib yuribsiz. Siz o'sha qilmoqchi bo'lgan ishni kimdir xarajatini ko'tarib turibdi. Siz bugun bu yerda mana suxandonlik qilyapsiz. Azginadan keyin operatorlik kelaman, SMMga ham o'zim yordam beray. Kelaman montajga ham qiziqaman desangiz, bora loyiha rahbari bo'lasiz. Bir yil, ikki yil, uch yil o'tgandan keyin balkim xuddi shunaqa bir katta studiyani egasi bo'lib, bu yoqdagi tajribani olib, qaysi nishada, qaysi segmentda, kimga qiymat yarataman, qayerda bu biznesda monetizatsiya, biznesni boshqaruvdagi modelini qanaqa topishim kerak, xaridorlarni qandoq topishim kerak, ularga qandoq qiymat yaratishim kerak, qandoq xizmatimni sotishim kerak, daromadni qaysi resurs hisobida jalb qilishim kerak desangiz, pul kelib tursa kalla shunaqa zo'r ishlaydi, maza qilaverasiz. O'shani o'rganish uchun biznesni
birinchi o'zim boshlashim kerak deish kerak emas. Shu sohadagi biznesni qilayotgan insonlarning yonida borib hunar o'rganish kerak. Tajriba orttirish kerak. Tajriba orttirgandan keyin sekin 1 so'm plus 2 so'm, 2 so'm plus 4 so'm bo'lsa, 1-2 yil boqishga tayyor bo'ladigan sarmoyangiz bo'lsa, qo'rqmasdan kirasiz. Chunki u paytda uje pul kislorodga o'xshab, benzinga o'xshab, buni benziningiz bo'lsa, o'ylamaysiz. Mana men hozir voy siz bizning ofisimizga bordingiz, chiroq ketib qolgan ekan. Toshkent markazida, Yakkasaroy tumanida chiroq ketadi, men qachon xayolimga kelgan. Aksiga olib, bugun ishxonaga kelsam chiroq ketib turibdi. Lekin siz ketdingiz, men ham keldim. Men kelguncha benzinni o'ylamadim. Chunki benzin bor. Benzinim kamroq bo'lsa, voy benzinim yo'q deb xavotir olib keladi. Chunki va'dam 20 minutda boraman desam, 27 minut ko'rsatdi. 7 minut vaqt. Chunki men yarim soatda bo'laman deb chiqqanimdan keyin qarasam, masalan, 3:30 da emas, 3:40 larga kirib keldim. Birinchidan mo'ljalimdan ko'ra ko'proq vaqt ketdi. Xuddi shunaqa biznesga kirganingizda mo'ljalingizdan ko'ra ko'proq vaqt ketadi. Mo'ljalingizdan ko'proq resurs ketadi, mo'ljalingizdan ko'proq. Hech qachon odam aytgan ish bo'lmaydi biz. Rasxod aniq, daxot noaniq biznesda. O'sha uchun rasxod aniq bo'lishi benzinga o'xshab zapas bo'lish kerak. Cho'nchagingizda 500 ming bo'lsa, tamaddi qilgan kirsangiz xotirjam, yoqqan tanlayverasiz. Bilasizki, mana bu yerda zapas bor. Lekin cho'nchagingizda 50 ming bo'lsa, bundoq o'ylab olasizki, 50 ming oshib ketmasin deb. Mabodo 60 minglik narsa tanlab qolsa, xijolat bo'lib qolasiz. O'shuning uchun har doim resurs zapas bo'lish kerak. Resurs zapas bo'lishini boshqa insonlarning resursi bilan ularga qiymat yaratib, ularga qadriyat yaratib, o'zidan ortirgani sizniki. Men 1000 dollar topsam, lekin siz 100 dollar topsangiz, kim boy bo'ladi? Javob ortirgan boy bo'ladi. Siz 100 dollar topib, qaro 20 dollar ortirsangiz, siz mendan boyroqsiz. Men 1000 dollar topaman, lekin fotoapparatni o'ziga 3-4 ming tikib qo'yganman. Unga qaro yoki 1000 dollardan beraman. Yana bularni oyligiga berishim kerak, zilon fondiga berishim kerak, svetga berishim kerak. Ushbu oyda 2000 dan xarajatim bo'lsa, har oy 1000 dollar minusdaman. Siz 100 dollardan xarajat qilib, 20 dollardan ortirsangiz ham halovat bor. Kam bersin, g'am bermasin degani bor. Biznesda halovat, xotirjamlik yoki profitsit resursi. Ko'rpaga qarab oyoq uzatish omili ham juda muhim bo'ladi. Albatta o'shani ko'r. Bugun yoshlarimiz birovlarga havas qiladi, lekin imkoniga qarab, sekin-sekin, kachayliga qarab, kachayliga o'xshab sekin-sekin razgonni olish kerak. O'shanga besabrlik qilib qo'yadi. Birdaniga men hamma texnikani olsam, ertaga xudo xohlasa klient kelsa kerak deb o'ylaydi. Kerak kelar, mikin degan joyi mikin bo'lib qoladi. Kelolmay qolish xavfi katta. Kelib tursa, aniq bo'lsa, bu yerda muvaffaqiyat omili ko'proq bo'ladi. Moliyani to'g'ri boshqarish kerak. Siz o'zingizning shaxsiy biznesingizni nimadan boshlagansiz eng birinchi? 1997-yilda oilaviy biznesdan boshlaganmiz. Otamiz rahmatli, mana onamiz umrlari uzoq bo'lsin, ular boshchiliklarida 4 ta ukaga blanka mahsulotlarini ishlab chiqarishdan boshlaganmiz. Sekin-sekin 97-yilda boshlangan biznesimiz konstovar do'konlariga blanka mahsulotlarini yetkazib borardik. Ular bilan muloqot jarayonida bildikki, konstovar yo'nalishida ehtiyoj katta. Sekin o'zimiz konstovar do'konimizni ochganmiz. Insonlar konstovar do'konlaridan tashqari o'zimiz do'konimizdan ham blanka mahsulotlarini oladi va kanselyariya mahsulotlarimizdan olishadi. Ofis marka savdo belgisini 2000-yilda ro'yxatdan o'tkazganmiz. 3 yil tajribadan keyin sekin-sekin bizneslarimiz yo'nalishlar ko'payib, oilaviy biznesi podvalda boshlagan bo'lsak-da, 3 yil ichida shunchalik barakali natijalarga erishdikki, baraka oilaviy biznesda. Qadriyatda, aqllikda 200 ga yaqin xodimimiz bo'lardi 2000-yilga kelib. Keyin ofis market poligrafiya, ofis market konstavarlari, ofis market taklifnomalari brendi sekin-sekin O'zbekiston Respublikasida o'zining sohasidagi yetakchi brendlarga aylanadigan darajaga yetib keldi. Chunki mahsulot va oilaviy aqllik sinergetik birlashuv va biznes boshqaruv fakultetidagi olgan ta'limni, tajribani, bilimni tatbiqi nimani mehr bilan qilib, mas'uliyat bilan qilib, qoida, qonun qoidasiga amal qilgan holda tatbiq qilardik va shu bilan bir qatorda otamizning hayotiy tajribalari, ustoz ko'rganmiz. 2006-yilga kelib oilaviy bizneslarimiz biznes boshqaruv fakultetidan keyin Oliy biznes maktabi Davlat va jamiyat qurilish akademiyasi qoshida mana ilmiy ishim oilaviy bizneslarning
iqtisod rivojidagi o'rni edi. Haqiqatan ham bir o'zimiz bir holatga duch keldikki, jahon tajribasida muvaffaqiyatli oilaviy bizneslarning oyoqqa turganlarini 100 tadan 95tasi ikkinchi avlodga kelib parchalanib ketar ekan. Adamimiz, oyimiz, 4 ta farzand shu mavzuga e'tibor qaratib qo'ymaymizmi? Ertaga bizneslar shunchalik ko'payib ketdiki, xudoli ota hovlini 4 ta bolaga bo'lib berganda kelinglar bizneslarni o'qilarni orasida bir to'g'ri taqsimlab beringlar degan o'zgarish burilish jarayoni bo'lardi. Okamiz bilan biz poligrafiya yo'nalishini tanladik. Uni bo'lib bo'lmasdi. Husan aka konstavar yo'nalishiga o'kamiz taklon yo'nalishiga tanladi. Shuna qilib ikkinchi avlodga kelib alohida yangicha talqinga o'tdi. Otamiz, onamiz biz endi sizlarni duo qilib yuramiz deb biznesdan chiqdilar. Bizani hissamizga biznesdan dividend olib yuramiz, kifoya shu deb aytishdi. Biznesi baland pastliklari, mashaqqatliklari u orada birinchi xatosi 10 ming dollarga tushganmiz, ikkinchi xatosi 400 ming dollarga tushgan. Yo 110 ming yevroga tushdi. Chunki zarbalar juda katta. Keyin mana 2007-yilda Dekis korxonasini asos soldik biznes sohalar. 2017-yilda mana Infactor loyihasiga asos soldik. Ukamizni, akalarimizni yo'nalishlari ko'p, oilaviy biznes, oilaviy faxr bilan aytadigan har bir akuka o'z yo'nalishida tajriba bo'lgan uchun bir-biridan mana kansler brendi deymizmi, kanstik brendi deymizmi, printus, office market, poligrafiya, kans tovar yo'nalishlari, Dekis korxonasi yoki masalan mehmonxona, distributsiya, boshqa-boshqa ko'plab yo'nalishlar bor. Hammasi o'zining sohasida bugun yetakchi kompaniyalardan biri, sohadagi lider kompaniyalardan biri. Buni orqasida mehnat, buni orqasida tajriba, buni orqasida bilim yotibdi. Albatta, mana shunaqa oilaviy biznesdan boshlangan kichkinagina podvalda boshlagan bitta rezografi 10 ming dollar qarz bilan olib boshlagan biznes bugungi kunga kelib oila, oilaviy bizneslar 10dan ziyod biznes 1.5 mingga yaqin insonlarni ish bilan ta'minlab o'zining sohasida yetakchi bo'lishga keldi. Bu qisqacha bizani 25 yilda bosib o'tgan yo'limiz haqida ma'lumot. Hozir yuqorida aytib o'tdingiz, hayotimda ko'plab xatolar bo'lgan, u hamma odamda ham xato bo'ladi. O'sha eng qimmatga tushgan xatolaringizni aytib bera olasizmi? Albatta, qimmatga tushgan xatolar deb YouTube'da poyiz bersangiz, Infactor'da hozir 2-chi mavsum Toshkent telekanali bilan birinchisi muvaffaqiyat va mag'lubiyat omillari edi mavsum. 100ga yaqin ko'rsatuv qilganmiz. Ikkinchisi mana 30tadan oshdi ko'rsatuvlar. Qimmatga tushgan xatolar ko'rsatuvlarida o'zimga eng qimmatga tushgan xato 400 ming dollarga tushdi 2015-yil. Har doim to'yinaga ishonib to'y boshlaymiz. Katta-katta loyihalarni yaxshi niyat bilan boshlaymiz. Bizdan bog'liq bo'lgan omillar bilan bir qatorda bizdan bog'liq bo'lmagan omillar bor. Bu mana karantin, bu mana dollar oshishi, boshqa-boshqa omillar. Biznesga besabrlik qilib texnikani, oborudni, molni, showroomni, xodimlarni, marketinglarni hammasini bittada bo'lishini xohlaymizda. Biza brend bu ishonch deb boya bir iborani aytdimki, mas'uliyat bilan yondashganimizni ko'rib, u yoki bu do'stlar keladi. Hasan aka 10 ming dollar pulim bor, 50 ming dollar pulim bor, 100 ming dollar pulim bor, nimaga tiksa bo'ladi desa, mayli xohlasangiz, men bunga tiking, mana shu krushka ham qo'yman o'z Dekis korxonasida shunaqa krushkalar qiladi, izleninglar qiladi, biznes sovg'alar qiladi. Talab katta. Masalan 10 ming dollarga krushka men nima ketishini bilaman, sizdan ham 12 mingga sotib olaman. Bir yilda ichida mashinani variantga olardim. Lekin men fotoapparatni narx 4 ming ekan, bir yilda 4.5 ming yo 5 ming qilib beraman, shunga tiking, menga bir yilda ichida qilib beraman desam, puli bor odam bo'ldi, ishonsam tikaman degandek, har bir insonlardan biznesni rivojlanishiga pul jalb qildi. 400 ming dollarni o'sha paytda qiymati dollar kursi 2300 edi. 2015-yilda o'zi 6700ga ketdi. 1 milliard o'rniga bir yilda ichida adashmasam 4 milliardga yaqin pul yopishim kerak. Lekin korxonani oborotini o'zi bir yilda 3 milliard edi. Ostatkasida 1 milliardlik mol bor edi. Men sizdan dollar qarzim bor, lekin molni narxi, krushka narxi 10 ming bo'lsa, men 30 ming sotaman desam 10 mingni olib bergan mijozlar yo'q, Hasan aka xafa bo'lmang, men o'tganlar 10 mingni oladi, mayli 10 ming, 11 ming, 12 mingni olaman. Lekin 30 mingni ololmayman dollar oshgan bo'lsa kerak. Men majbur bo'lardim ishchini oyligini, uni oyligini, buni oyligini eski prixod bo'yicha, eski narx bo'yicha raqobatchilar oshirmagan bo'lsa o'sha narx bo'yicha sotishga, lekin qarzim dollarda edi. Krushka sotilgandan keyin yangi krushkani olsam 10 mingni o'rniga o'zim 30 mingga sotib olishim kerak.
patvi xolat dedi. Undoq qilsangiz ham siz kishansiz boylangan. Albatta bu qimmatga tushgan xato biznesi 5 ta kam bankrotlik holatiga olib kelgandi. İnsanın juda katta samatsiyasiga ta'sir qildi. Shaxsiy nimasiga. So'z degan rejim bor bizda, oq bayroqni ko'tarib o'sha oila eng katta muvaffaqiyat omili. Yor og'ayni emas, tuqqan bolangiz. Joyda shu tongda joy namozda qilgan nolangiz. Oqukalar jigarlardan boshqa hech kim kelmaydi bunaqa paytda. Quyosh ketsa hattoki soyang qochadi dedi. Siz orqaga ketgandan keyin birovlarni oldiga borishga xijolat qilasiz. Maslahat so'ragan yoki moliyaviy yordam so'ragan. Endi hech kim siz uchun mas'ul emas. Hech kim qarz bermaydi. Hozir birov kelib Hasanaga menga yordam bering desa, siz 10 mingga qiynalayotgansiz, men 100 mingga qiynalaman. O'zimizdan qolar gap yo'q deymizda. Xuddi shunaqa birovdan xafa bo'lishga haqqimiz yo'q. Lekin xijolat qilib borgan taqdirda ham jonimga jonim bundoq emas, bundoq qiling. Keling, bundoq qilamiz deb o'sha yerda o'kukalar, jigarlar, ham moliyaviy, ham ma'naviy bu biznesni saqlab qolishga yordam bering. 3 yil 4 yil deganda ko'chadagi hamma qarzlarni 1 yil ichida yopib berishdi. 3 yil 4 yil deganda o'sha qarzlarni yopishimga imkon berib chiqib ketishimga imkon berdi. Shuning uchun o'kukalar aql bo'lish bu katta ne'mat. Ba'zi ko'p o'ziga to'q o'kukalarni ko'ramiz, oilada aqllik yo'q. Hamjihatlik yo'q. Kichiroq narsada yutadi, bir-biriga dilozorlik qiladi. Katta narsa qoqilgandan keyin suyanadigani yo ota-onasi, yo farzandi, yo ayoli, yo jigarlari bo'ladi. O'sha paytda qoqilganda jigarlarni ham oldiga bora olmaydi. Shunchaki taskin bo'lish uchun, malham bo'lish uchun, ikki og'iz shirin so'zini aytish uchun, haqqiga duo qilish uchun yoki issig'ida yoki sovug'ida yonda turish uchun ota-onadan, farzanddan, jigarlardan yaqin hech kimimiz bo'lmaydi. Ularni qadriga yetmay qolamiz. Ba'zi ko'ylarni ranjitib qo'yamiz, lekin bilmaymiz. Qachon Alloh chap qo'lni o'ng qo'lga muhtoj qilmasin dedi. Kechasi uxlab qolib qo'limi nimami tegida badanim tegida qolib ketsa, bunda qotib qoladi. Qo'ldan ko'tarasiz, bunda qilasiz. Chap qo'lni o'ng qo'lga muhtoj qilmasin degani mana shu bo'ladi. Okani ukaga, ukani akaga, ayolni eriga, eri ayolga, otani farzandga, farzandni otasiga muhtoj qilmaydigan aziz qilsin deb bejiz duo qilishmaydi. Baribir hayot bu. Bir kun emas, bir kun. Siz bilmaysiz. Sizni ishingiz jigarlaringizga tushadi. Jigarlaringiz sizga tushadi. Alloh aziz qilsin. Ko'rmang ham, kuymang ham, qoqilmang ham, qoqiltirmasin deydi. Birovga muhtoj qilmasin. Undan o'tganmiz. Albatta, u taskin bo'lish uchun 1 yil, 2 yil. Xuddi Steve Jobs kinosida ko'rganda o'zini ishxonasida o'zini badarg'a qilishganda, hattoki 2016 yil o'zim ishxonamda badarg'a bo'lganman. Chunki investorlar bilan birga menga moliyaviy ko'mak bergandan keyin mana shu insonni rahbar sifatida qo'yamiz deganda, hattoki biznes egasi sifatida xodimlarni choy damlashga qo'rqadigan paytlar bo'lardi. Oldingi nayomni qo'yilgan rahbar shunchalik rashk qilib, boshqa qilib nima qilardiki, mayli bunaqa kunlarni ham ko'rdik. Mana orqaga qarab aytishim juda qiyin bo'lgan. Ma'naviy, men ish qidirganman, topmagan, ish qidirmagan joyim qolmagan. Bugungi manaman degan salohiyatli brendlar borki, hammasiga borganman, hammasidan rad javob olgan. Men cho'nchagimda dividendim bo'ladi, lekin kerak emas his qilganman o'zimni. O'zingizni kerak emas his qilishingiz 38 yoshda bu hali 58 emas, 48 emas. Pensiya yoshi emas, hali qon qaynagan. Faqatki siz raningni soldatsiz, askarsiz. O'sha yerda yiqilganda o'zidan o'tganini o'zingiz bilasiz. Tafakkur qilasiz, siqilasiz, moralni ezilasiz. Bu qiyinchiliklardan, bu mashaqqatlardan o'tganimiz uchun ham 2016 yilda bo'lsa, 2017 yilda Infactor loyihasi tug'ilishiga sabab shu dardlar bo'lgan. Hayot baland va pastliklardan iborat bo'ladi. Muvaffaqiyat va mag'lubiyatlardan iborat ekan. Keling, mana shu dardimiz asosida 10 ta odamga bo'lsa ham malham bo'lar o'zimizni xulosalar. Fikrlar, yoshligimizda kitoblar o'qirdik, farzandim deb, yo kalila va dimna, yo yana boshqa, hozir esimda yo'q, podsholar farzandiga atalgandek, qaratilgandek kitoblar yozilganda, farzandim, farzandimga nasihat degan. Biz ham yoshlarga, farzandlarga, boshqalarga nasihat sifatida o'zimizni xulosalar va shu bilan bir qator tajribali insonlarni ham shu xulosalarni, tavsiyalarni beringlar deb yaxshi niyat bilan boshlagan
infaktor loyihasi mana bugun 5 yil bo'ldi. Mana shu 15-iyul kuni ro'parasi 5 yil oldin xuddi shunaqa birinchi ko'rsatuv olgan ekamiz. Lazzat ham hamda Hikmat Abdurahmonov bilan Gram Zero da birinchi tasvirni olgan kunimiz Facebookga yuklaganimiz hali eslatib turadi. 5 yillik ichida 45 millionga yaqin prosmotr bo'ladi deb biz ham kutmaymiz. Alloh aziz qilsa hech gap emas. Chunki qalbdan chiqqan gaplar qalbga yetib borar ekan. O'sha birovlarning xatosini ko'rib, samimiy dildan chiqqan gaplar tarqalib, boshqa insonlar bir-biriga kelib, bugun infaktorda har kun live'da har kun efir bor. Bugun salkam 1 million 2 million dollarlik salohiyatli loyihaga aylandi infaktor. Mana boya bordinglar, sizga chiroq yo'qdi. Nasib qilsa vaqtingizlar bo'lsa, mana chorshanba kunga Husan akaning tadbirlari bor, moliyaviy savodxonlikka oid. Agar bizga qiziq desanglar, albatta mehmon sifatida taklif qilamiz. Bu infaktor salohiyati 5 yil oldin hattoki mana shunaqa bitta minota yo nikinni rasrochkaga olganmiz, pulimiz yo'q edi. 5 yil oldin. Yo'q, Hasan aka, 25 yillik biznes qandoq egasi rasrochka yigitchilikda, boyagi qiyinchilikdan chiqqan paytda non ham non, uvoq ham non. Nimani xorqsang o'shanga zor bo'lasan. Marketingni o'ziga ba'zida 100 ming dollarlab sarflagan paytlarim bo'lgan. Lekin faktori boshlaganda shu 12 ming oldimikin, nikimmikin, 2 mingmi, 4 mingmi deganda Husan aka sal qornim og'riyaptida. Rasrochka bo'lsa rasrochka qilib beramiz, bir qism qimmatli bo'lsa ham deb olganmiz. Birinchi kamera. Hozir o'sha kamerani hattoki bolalar mana alfa 7, yana boshqa 4K'larni ishlatamiz. Hattoki syomkaga ishlatmaydi. Aka buni kadri bunga to'g'ri kelmaydi. Ha, sen fotolarga bunga ishlatib tursak maylimi dedi. Bir paytlar biz uchun eng qimmat bo'lgan kamera bugun nima? Lekin davr o'shaning uchun holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Alloh bir aziz qilaman desa ham hech gap emas. Bir mashaqqat berib sinayman desa ham Allohning sinovlari balki o'zimizni u yoki bu xatolarimiz natija. Bugun kim ayblamaydi? Xatoni eng asosiy sababchisi o'zimiz. Mas'uliyat faqat va faqatgina o'zimizda. Chunki mana shu kitobda ham men yozganman. Biz bugun bu yoqqa kelishimiz, shu holatga kelishimiz natijasi biz qabul qilgan qarorlar natijasi. Bugundan boshlab 1 yildan keyin 3 yildan keyin qatta bo'lishimiz qaror qabul qilayotgan qarorlarimizga, qabul qilayotgan qarorlarimizga bog'liq. O'shuning uchun qarorlarimiz bizga telefon qilamanmi, qilmaymanmi, xabar olamanmi, olmaymanmi, Hasan aka taklif qilamanmi, qilmaymanmi. Shuni qalbingizga soldi, qaror qabul qildingiz. Ikki og'izchini so'z gapirdingiz. Ba'zida u yoki bu insonlarni chaqirayotganingizda qo'rquv bo'ladi. Yo'q deb qolsa-chi deysa, insonlarni 10tasidan 9tasi yo'q deb qolsa-chi deb bir marta ham harakat qilmas ekan. Bitta inson ha deyish uchun kamida 5ta kontakt bo'lish kerak. Birinchi marta yo'q degan bo'lsa ham o'tgan hafta men safarim bor dedim. Lekin yana qildingiz. Tushunasizmi? Eng kamida 5 marta harakat qilgandan keyin balkim yo'q deysiz. Shunda ham yo'q desa ham ayb sizda emas. Yo mani vaqtim bo'lmaganda. Yo qilganingizda telefonni ko'tara olmagan, mana telefonim ko'tarmayapti, balki men midasiga tegdimmi degan narsani o'ylaydi. Hali tutsida bo'ladi-ku. Hozir yomg'ir yoqib qolsa bormi deydi. Shayton anaqa g'ulg'ulani solaveradi, samatsenkizga salbiy ta'sir qiladi. Animada ana unisi bordi-ku. Tutsida. Oh, yosh deb intiladi. O'sha u yoqqa qarab intilish kerak. Butun umr shu tepalikka chiqishni orzu qilardim deb mashaqqat bilan toqqa tepalikka chiqadi. Bu ham o'z oldingizga maqsad qilib qo'ydingizmi? O'zingiz havas qilgan insonlarni otini unda yozdi. Hali sizlar bilan hammanglar bilan xudo xohlasa bitta gaplashaman. Chunki sizni savollaringizga samimiy u insonlar ham siz tufayli mana kamerani ortida balki ertaga ma'lum bir payt bir muddatdan keyin bir qarasangiz 1000ta, bir qarasangiz 10 000ta, bir qarasangiz 100 000ta prosmotr bo'ladi. Mana infaktorda birday ekamiz 2 milliontadan ziyod ko'p bo'lgan prosmotrlik ko'rsatuvlarimiz. Alloh aziz qilsa hech gap emas. O'sha 2 millionta ko'rsatuvdagi qahramoni tufayli infaktorlar salohiyati oshdi. U muxlislarimizga qiymat yaratdi. Kelgan inson fayz oldi. Bilmaysiz, chunki niyatingiz qalbingiz jamiyatga shu inson sabab qilib kamerani haq hurmati kelyapmiz. Kanalni haq hurmati kelyapmiz. Chunki ertaga o'tamiz, ketamiz. Mana shu kitobni ochsangiz ham birinchi betida hali ruschada pospeshaytsa degan joy bo'lsa bag'ishlanadi.
rahmatli ustozimiz Pozon qori, Yoson qori o'g'illari hamda otamizning ruhlariga bag'ish edilar. Chunki bir kosa qorin ovqatga qonimiz to'ydi. Ortda deyman, mana men buni sizga bepulga beraman, mana qadiyani sotmadim. Zavq berib insonlarga bir bilim ulash uchun ortirgan pulingiz. Faraz qiling 7000 ta kitob chiqdi. 7000 ta kitob, balki 1,5 ming ta sotilganda 5,5 ming ta kitob sovg'a qilish uchun eng kichkinasi o'rtacha 40 mingdan 100 minggacha bo'lgan kitob necha million pulni insonlarga hadya qilish kerak. Keng fel ketmas davlat degani sizga bitta bularga bitta bularga bitta kecha masalan imzo korxonasi bilan Andijon, Farg'ona, Qo'qon, Namanganda tadbirga bordik, 4 kun ichida 200 ta kitob hadya qildik. Bu hadya qilganingiz siz insonlarga bir qalbingizdagi ularga munosabatingizni berish. Uni orqasida kichkina mablag' turmayaptida. O'shanaqa Alloh aziz qilsa insonlarga zavq ulashib, ko'ngil olib, mehr berish evazida insonning ichki dunyosi turibdi. Fe'li keng inson bo'lish uchun o'sha qarorlar. Buni qilishdan maqsad, ey Alloh, mana bugun bir paytlar siz mana hozir 20 yoshdan o'tdingiz, to'g'rimi? Mana 18-20 yoshida xuddi sizga o'xshab o'sha paytda Alloma zamon bo'lgan Pozon qori, Yoson qori o'g'li ustozimizni yonlarida xuddi shunaqa ota boladek xizmatlarni qilgan. Mana eng yaxshi ko'rgan shogirdlar bo'lganman. 2 yil yonlarida yurganman, otam rahmatli. Uyda Espero bo'lardi, Nexia bo'lardi, Jiguli bo'lardi, Tico bo'lardi. Qorakam oldiga borasam, men Esperoda bordim. Men Nexiada yuraveraman dedi. Alloma zamon bo'lgan insonning xizmatini qil. 2 yil xizmat qilgan, bir so'm pul olmagan. U insonning yonida yurib, duolarini olib, xizmatlarini qilib bugungi kunga yetishimizda bittasi otamiz, bittasi ustozimizni o'rinlariki bugun bizaga ham ko'rganda kimdir avjida sizlar deydi. Kimdir sizlar ham juda ko'plab Pozon qori ekan, diyonat qadriyat bobida shuncha ko'pchilikka yaxshilikka sababchi bo'lgan bo'lsalar, tijorat bobida, tajriba bobida, qadriyat bobida, ta'lim bobida ko'plab insonlarga manfaat tegadigan loyihani yaratdinglar, Alloh rozi bo'lsin desa, har doim aytamiz, biz ham shuni ustozlarimizga, otamizga bag'ishlaymiz. Chunki bugun mana kelganimizda pul olmaymiz, to'g'rimi? U yoki bu tadbirga borsak, biz kichkina pul olmaymiz. Bir soat konsultingimizga eng kamida 3 million pul olamiz. Bir soat tadbirga eng kamida 3 million olamiz. Viloyatlarga borgan bitta tajribali yoki bu master klasslarga, korporativ treninglarga, loyihalarga borganda borib, yeb, ichib, kelib, mehmonxonada hammasidan tashqari har birimizga kamida 20 million so'm pul to'lashadi. Nimaga? Bizlar o'sha infaktor loyihasini rivojiga ishlatishadi, bolalar pulini oladi. Aytaman shu infaktor texnikasini yopsin, bunisini yopsin. Biz borib sizlarga qiymat qadriyat yaratamiz. Lekin bepulga borganimizda bilasiz nima qilamiz? Pulga borganimiz ajri biznesga ishlatamiz. Bepulga borganimiz ajri barakasi o'zimizga sadaqa-i joriya o'tganimizdan keyin Alloh rozi bo'lsin deysa, chunki bugun mingan mashinalarimiz, bugun yashagan uylarimiz, bugun ishlatgan kompyuterlarimiz, telefonlarimiz bugun qiymati bor. 10 yil ishlatgan eng zo'r oldin, 10 yil oldin ishlatgan eng zo'r telefonim bugun 5 dollar emasda qiymati. Bugun 1,5 mingga olgan telefonimiz, 50 mingga, 20 mingga, 40 mingga olgan mashinamiz 10 yildan keyin qiymati bugungi qiymat bo'lmaydi. Lekin bugun qoldirgan qadriyatimiz, bugun qoldirgan ta'limimiz xuddi 50 yil o'tsa ham, 100 yil o'tsa ham, Erkin Vohidov, Abdulla Oripov yoki borganda Dale Carnegie, Napoleon Hill yoki Alisher Navoiyni yoki mana Qur'onni 100 yillab, 1000 yillab o'tsa-da ahamiyati qoldirgan qadri baland bo'ladi. Ustozlar o'tib ketdilar, lekin ularni bilimi qoldi. Haligacha mana azizlar bu ko'rsatuv ko'rayotgan bo'lsanglar, Pozon qori, Yoson qori o'g'li deganda siz ularni taniysizmi, tanimaysizmi? Kommentariyada yozib qoldiring. Siz o'sha allomai zamon bo'lgan ustozlarni xuddi mana shunaqa qandoq o'tirgan bo'lsak, sinimiz barchinoy bilan ustoz yonlarida mana shu 2 yil xizmatlarda bo'lganmiz. Bugun yuzlab, minglab ulamolar bor, lekin shayx hazratlari bilan Pozon qori akam bugungi ulamolarni hammasiga birdek allomai zamon bo'lgan ustozlar. O'sha ustozni yonlarida xizmat qilib, ularni tarbiyalanib olib bugunga yetdik. Ustoz ko'rish, qadriyat ko'rish, qiymat ko'rish o'zimizni bu dunyoyimizga ham, oxiratimizga ham xizmat qilishi Alloh aziz qilib qo'yadi. Alloh aziz qilsa seni oldingi podsholar kelur dedi. İkkita yurtboshimiz ham kellar bilan ham ko'rishganmiz. Kellarni ham biz joyimizda turganimizda
Da oğullarımızda gelip, hatta ki birinci yurt başımız bağırlar gibi basıp, hiç kimin dua kılmaya bana zahibçiler var, dua geldi. Bu Allah aziz kısa aldığında paşalar gelir dişin arkasında ustasların duası. Atanan duası. Bugün bu kursatıvdan kimdir korup, valla mamını kor yaşı gibi oldu deyip, bitti padeli çıkıp koysayız. Yaşı gibi oldu deyip dostlarınızı ulaşsayız. Ya şunu tegide like basayız, ya ki kanalga abone olsayız. Yüzlap, minlap, insanlarga sızıyam, adli bitti kemen deyiz. Şu layıkhanı rıbaşıge, kimle gider bir kalbin açılışı sebep oladı. Sağabeyi bir değişerek burası. Çünkü bize de rahmetli üstazımız fazla karakam etediler. Bana ikilerimize oturunmaz. Önki değil, bana bugün tadbirde 50 kişi oturup diyor. Siz zapis aldıyız. Tadbiri 3 günden ki bir haftadan gençten çıkarışadı. Lekin kıyamet geçe, bana şu zapis varsa Hasan Can balam ikilerimizde bir değişerek burası dediler. Bugün siz salam vergenizde alık alışımız bahisiymiş. Siz sebep, siz savallarız sebep bize bugün yüzler minglab, belki YouTube'da kıyamet geçe. Bu zapisi ekip koysak, milyonlar, rasma atırkese, arzıma genç kıldım da böyle oldu mu? Münçelik faiz oladı. Münçelik Hasan'ı kebilen bugün sohbetten ki, bu kursatı bugün muhlis ortadı. Münte bu seyem razı bize de. 50'te, 100'te, 1000'te adam koşulsayım şu kanalga. 100'te bu seyem, 1000'te bu seyem, rasma atır bu seyem razı bize. Kutuğlanı kamera okusak. Kopra bu se, kopra kursam. Şu arkalı bana barışın ay sinimizi tanışacağız. Şu arkalı bu kursatuğa bir muhlis bu kalas. Şu arkalı uyuyor ki bu dostlarınızı bu kursatuğa ulaşsız. Sizler diye hem Allah bir de acını beledi. Ve sizler o zile için bana bugün bize ki muhlis bugün, mavzu ki muhlis bugün insanlar sizi sovalıyız sebep. Siz hem hakkınızı dua kılışadı ki bereket olsun. Şu kızımız, şu sinimiz, şu barışın ay. İki akışının sözlerini alsın ki teklif kısa gidiyorlar. Bugün siz bilmemize bu sohbetlerden bakraman bu. Çünkü için siz o izgiye böyle mi diyor? Cüde katta bana işlerine amalga aşırı vasılısınız. Bana böyle dostlarımız kameranın arkasında turuşsa da ulanın hizmetlerde. Cüde katta nümesi var. Böyle montajlı kılıçsa, çırağıyla çıksa köpçülükke mansur var. Montaj yakışı çıkmasa biz ikilerimiz gapirganımız kaladı. Ben çünkü bilmem. Bir de ülkemiz geldi. Hasan ülke. Cüde bir Allah'ımayı zaman bugün adamı arkalardan iki ay yürüdüm. Zorga kundurdum. Zapis sıkıldım. Zapis takım bu, tamam bugün ne ki karsan pitliçki uçuk bugün ne kendiydi. İndi uzun bulam, haa, Kuda bulad içim notken. O adam kursa çıktım, haa, dup koyayım onu. İndi o adam bakıp da çakıramazsam. Şu parasat bu mesela kıyına geldi. Kimidir çakır geldi içeri. Üçüncü sılanı mehnet ile deyem katta narsa. Bitti. Ha? Masuliyet katta. Kadir koyucudan tartıbı, çırak koyucudan tartıbı, bitli içkezden tartıbı. Montajdan hatta ki o şey kavurdaki abloş kesiyor. Namı yok, apizani. Kara hamasa bu kursatı kopra. Yok kamra kornişke tasır kılan. Sıtkı dilden yondaşış. Bu kursatı polunu versin sen taşkarı. Kiçkine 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 rubrikalarını uyuyor ki bu kanallar getar katsayız. Kaybolup gitti. Bana azı Facebook, Telegram, Instagram, YouTube, TikTok ile dayılanı yürüttü. Kıyaş gitse hatta sayan koça digen cayını kesken. Aylanı yürüttü. Bilmiyorsunuz kaysi gapiz faiz aladı. Allah asan değil. Bilmiyorsunuz bala ol insan minallisan kaysi sözüz özüge düşman kıladı. Çünkü Allah adaştırmaz. Yüzlerimiz yorulsun. Allah da asan değil. Aziz kıpı işeyen bir gap. Hor kıpı işeyen hiç gitmez. Çünkü Allah hemimiz aziz kısım. Yukarıda etib o'tdingiz, eng og'irdamda doim oilang, oila a'zolarimiz sizga yordam beradi. Lekin hammaning hayotida bo'ladi, oila a'zoda, masalan, aka, opa, ukalar o'rtasida doim qanaqadir tortishuvlar bo'lib turadi. Sizning ukingiz Husan Mamasoidov bilan qanaqadir aynan biznes yo'lida qanaqadir oralaringizda olamishib o'tib qolganmi? Husan akam, okam, ukam, albatta biznes jarayonida bu yok ki bahsle bo'ladi. Lekin kompromis degan bir yaxshi bor. Hatta ki ailede ham, ayolimizga ham. Bu yok ki bu paytda biz qizishamiz. Ba'zida ayolimizdir, okamizdir, ukamizdir. Ular qizishadi. Ba'zida aytaman shu men sal qizishganda, xo'p, turaver. Quloq rasmi chizib turaver, ertaga kelishib ketamiz deydi. Bo'ladi-da gapingiz gapingizga to'g'ri kelmaydi. Albatta biznesdagi u yok ki bu borada bahs.
Ben 6'yı görsem o 9'u görürdü de. Ben şey tazın 6'ını içsem bu 6'ı edip dur ama. Kanak 6 9 gördüydü. Anam ne gibi bahs böyle de ya dedim. Böyle de elbette böyle de. Lakin en katta narsa kadri. Biz her daim rahmetli atamızı, anamızla ne bana umurlar uzak olsun. Ulanı başta miyemizde kuygeleri. Bizniste işte kanaka muamma bulmasın. Konflik interes, bahs, münazara, qiyinchilik. Albatta juda katta. O kichkina o'qisan aka bilanchi katta bo'lmagan. Boshqa o'quvchilarning orasida ko'proq juda katta. Qiymatga ega bo'lgan. Katta mablag'ga ega bo'lgan masalada bir oydir, bir yildir ko'ngilda ranjishlar foydasi bo'lgan. Lekin jigarchilikni yaxshi tarafi shuki, men bilan siz oramizda ko'ngil xijillik o'tsa-da, to'rtta jigar befarq emas. Ula balans vazifasini bajarib, to'g'ri bu 6 deysa, men kerak to'g'ri bu 9 faqat sal andisha qilib turganda bosib, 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 kimdo meni o'tkazib mana ko'rdingmi, u 9 deganda ham gapida jon bor, uni o'tkazib 6. Endi qaysi tarafidan qarashimizga bog'liq degan ma'noda jigarlar o'zining vazifasini to'g'ri bajaradi. O'sha paytda murosa eng kattamiz. Chaqib ketganda albatta aql ketadi. Yoki yigitchilik. Iborani aytamiz. Puli bor mard, puli yo'q nomard deymiz. Puliz bo'lmasa shu bir so'mizni ham talashaverasiz. Puliz bo'lsa ham 100 so'm haqqiz etsa ham joning sog' bo'lsin jiganim deysiz. O'shancha hammasiga holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi degan iboraga aql qilamiz. Alloh o'zi adashtirmasin. Aqlchilikni davomli qilsin. O'quvchilarni, jigarlarni, biznesda, sheriklarni orasida ba'zida sovuqchilik tushadi. Butun katta katta narsalarga dosh bergan biznesler arzbanga kichik sabablar deb tarqalib ketganda, oilalar tarqalib ketganini ko'rganda ba'zida achinasiz. O'shaning uchun bu ham bir donishmandlik talab qiladi. Uning uchun atrofingizda samimiy do'stona maslahat beradigan insonlarga yaqin bo'lsangiz, bu sizni ko'plab xatolarni qilishini oldini oladi. Hozirda ukangiz bilan siz alohida biznesingiz bor, ularning alohida bizneslari bor shunaqa. Hamda birgalikda. Infaktor Husan aka bilan mana birgalikda loyiha. Dekis loyihasi men bilan ayolimniki. Deyli loyihasi Husan aka bilan Ibrohim akamizniki. U yoki bu ko'rinishda sherikchilik bor. Sherikchilikda ko'z ochib ko'rimizki, bizlarni ko'p bizneslarimiz sherikchilikda bo'lgan barakasi bor. Men boshqa qirrasiga e'tibor qaratsam, Husan aka boshqa qirrasiga e'tibor qaratib, birimiz-birimizga ko'zgu bo'lib turamiz. U yoki bu ixtirosdagi xato qarorlarni qabul qilmasligimizga sababchi bo'lamiz. Bir-birimizga maslahatchi, tirgak bo'lib turamiz, yondashamiz, suyanamiz. Chunki boshqa insonlar kelib o'ziga moslab, u yoki bu narsa qilib biznesimizga putur yetkazishiga sababchi bo'ladigan holatlar bo'ladi hayotda. O'shancha aqlli bo'lgani uchun uncha-muncha odam kelib, o'ylab ishini qilishiga sababchi bo'ladi. Misol uchun, shu ikkalaringizni bizneslaringiz ketyapti. Lekin ikkalaringizdan bir vaqtni o'zida, ado ko'rsatmasin, inqirozga uchrab qoldinglar. Bankrot dedi o'zimiz tilda. O'sha bankrot bo'lib qoldi-da. Mablag' faqat bitta biznesni olib qolishga yetadi. Shunda o'zingiznikini olib qolarmidingiz yoki Husan akani olib qolasiz? Oilaviy biznesda 4 ta biznesimiz bordi. 2004-yil 400 ming yevro oldik. 1250 so'mda 1 yevro narxi. 1 yilda ichida yangi uskuna olgan bo'lsak, 110 ming yevro yopdik, lekin 1 yil ichida 1 yevro narxi 2000 ga ko'tarilib ketdi. Boshida 400 ming yevroning qiymati 500 million so'm bo'lgan bo'lsa, 2004-yilda 1 yildan keyin 110 ming yevro yopib kelgandan keyin ham qoldi qiymat 500 millionni tashkil qiladi. Bizda juda katta tushkunlik, katta qiyinchilikda 4 ta biznesdan bittasini so'yib, kechib qarzlarni yopishga ishlatganmiz. Albatta uni maslahatlashiladi, qaror qabul qilinadi. Ikkita yutuq bo'lsa, ichida qaysini tanlaydi desa, kattasini tanlashga majbur bo'lasiz. Ikkita yutqizadigan holat bo'lsa, qaysi biridan tanlayman desa, kichikroq yo'qotish mumkin bo'lgan narsa kichikidan nima qilsin. Hattoki pandemiyada hamma birdek kelsa, lekin to'shak soni kamlangan bo'lsa, kimni saqlab qolishga urg'u berishimiz kerak degan dilemma bo'lgandek, majbur biz hammani qutqara olmaymiz. Kim yoshlarga mi, farzandlarga mi, ayollarga mi, chol kampir yosh katta ulg'aygan insonlarga mi yoki jamiyatga foydasi tegishi mumkin bo'lgan qatlamgami degan dilemma turadi. Albatta biznes shunaqa bo'lgan. Biz majbur bo'lganmiz. Bizneslarimiz ichidagi oilaviy biznes boshlanishiga sababchi bo'lgan
poligrafiya yo'nalishini, blanka mahsulotlari bir 200 ga yaqin xodim bordi. Birinchi oila biznesimiz asosiy yo'nalishlari edi. O'sha biznesimizni sotib qarzimizni yopishga majbur bo'lganmiz. Bu qarorlardan o'tganmiz. To'g'ri qaror bo'lgan orqaga qarab. Lekin farzandingni 3tasidan bittasini saqlab qolishing kerak desa, hammasi jigaring farzandni yo'qotgandek qiyin bo'lgan. Lekin majbur biz saqlab qolganmiz. Husan aka bilan bo'lganda ham, boshqa bilan bo'lganda ham albatta bo'lmagan paytda biznes o'zini mablag'idan nima qilish kerak? Zo'r kelib qolsa, boshqa biznesdan yo o'sha boyga ketgandek puli moliyaviy ko'mak berish kerak bo'lsa beriladi. Saqlab qolish kerak bo'lsa. Endi chunki mana 2015-yilda ham xuddi shunaqa. Jigarlarimiz, o'qituvchilarimiz boshqa yo'nalishda moliyaviy ko'mak berib, shu biznesni saqlab qolishga yordam berishgan. O'shaning uchun jigarchilikda. Shunday holatlarda baribir inson xato qildi, qanaqadir qattiq zarba oldi, tushkunlikka tushadi. Juda qattiq tushkunlikka tushadiganlar ham bor. Yaqinda bir tadbirkor bilan suhbatlashganimizda, men tushkunlikka tushsam, bankka boraman, yangi chiqqan pulni olaman, o'shani bir sanayman va o'shani shirq-shirq ovoziga tinchlanaman degandilar. Sizda qanaqa tushkunlik holatidan chiqish uchun qanaqadir yo'llar bo'lganmi? Men bankka bormayman, shirq-shirq pul sanamayman. Yor og'ayni emas, tiqqan boraingiz joyda. Tongda joy namozda qilganni olamiz. Eng asosiy kerak egamga murojaat qilish kerak. Alloh qiyinchilikni bersin edi. Ota-ona bor, jigarlar bor, ustozlar bor. Marham bo'ladigan yaxshi kitoblar bor, do'stlar bor. Siz birinchisi emassiz bu hayotda tushkunlikka tushgan va siz oxirgisi emas. Parvo qilmang, beparvo bo'lmang. Allohdan so'rang. Do'stlar haqiga duo qiling. Yigitchilik, hali yana yaxshi bo'lib ketamiz. Sal qiynaldik. Topgan gul topmagan bir bog' piyoz degandek kimdir marham bo'lib yoz taskin shirin so'zi bilan kimdir moliyaviy kimdir ma'naviy qo'llab-quvvatlasa o'sha bilan chiqqanmiz. Men bir yil shaxsiy krizisdan yurganman. 2015-2016 yil oxirigacha hayotimdagi eng katta krizis bo'lgan. To'g'rimi? Moskvaga borganman, ish qidirganman, Toshkentga kelganman, ish qidirganman. Biznesga 400 ming qarzi yopib endi sherib za mana shu odamni boshqaruvga qo'yamiz, aralashmaysiz desa, sizni pensiyaga chiqardi degandek gapda. Yo, men ishlashim kerak, yo, ishlashingiz kerak emas, mumkin emas deyilgan kelishuv bo'ldi. Nima qilsangiz qiling, biznesni eng katta xalaqit qiladigan omil o'zingiz bo'lib qoldingiz. Sizning emotsiyadagi qarorlaringiz biznesga qimmatga tushadi. To'g'ri qabul qiling, men oyiga har oy dividend beramiz, lekin biznesdan chetlatilasiz deyilgan ma'nodagi kelishuv bo'lgan. Aralasha olmaganman, endi bir yil o'sha payt haqiqiy boshda moliyaviy bo'lsa, ikkinchi yil moliyaviy, ma'naviy, psixologik krizisdan o'tganmiz. Asosiy vaqt. Vaqt har bir narsani davolaydi. Baraka topsin. Ukamiz moliyaviy qarashgan bo'lsa, Husan aka ma'naviy qarashgan. Chunki eng yaqin do'st otamdan ham, onamdan ham, ayolimdan ham ko'ra eng mana shu pastga polga yetib keldingiz, u yoqqa tushib bo'lmaydi deyishadi-ku. Aslida tushib bo'ladi. Pol teshilib, tegiga kirib ketsangiz tushib bo'ladi. O'sha teshikkacha kirgani Husan aka bo'ladi. Tushkunlikka tushganingizda, ma'naviy siqilganingizda malham bo'lgani, u yoqqa hech kim tushmaydigan joyda onani qonidan birga tug'ilgan, yomon bo'lgan Husan aka bilan biz bir-birimizni juda yaxshi his qilamiz. O'shaning uchun u holatdan chiqishimga chet elga borsa ham, Portugaliyaga borsa ham, Tailandga borsa ham, ketdik, aylanib kelamiz deb shu chalg'idi. Boshqa u chunki nimaga o'xshab qolasiz-da, virusga o'xshab qolasiz-da. Hammaga hali kasal bo'lib yursangiz, hammaga kasallik tarqalmasin deb odamlar o'zini olib qochadigan bo'lib qoladi-da. Siz tushkunlikka hali miyang'i bo'lib qolasiz, ezma bo'lib qolasiz. Chunki ko'yingiz to'lmaydi o'zidan. O'shanaqa paytda taskin faqat va faqat Husan aka. Hammani qiziqtiradigan savol, Hasan Mamasajjifni kunlik daromadi qancha? Bilmayman. Menda kunlik daromad yo'q, lekin qancha qarzim borligini aytaman. Infaktida 2 million dollarga yaqin qiymatga tegishli loyiha qilganmiz, hozir 500 ming dollarga yaqin qarzimiz bor. Bizda shu Husan aka bilan 1 million oylik qilib qo'yganmiz. Yosh bola orttirsa chupa-chupsga chopganda biz yangi texnikaga chopamizda. Hali berib ja kompaniyaning daromadi bor. Bizda shu biznesda hammasi yetadi, mana shunisi yetmaydi. Bu biznesda, bu biznesda o'ziga yarasha mas'uliyati bor, qarz bor. Biznes hajmi oshishi mumkin. Mol ko'rinishida u ko'rinishi, lekin tushunchangiz, shu qorin to'q bo'lsa, mancha ochig'ini aytaman, uncha pulga qiziqmayman. Shu pul bo'lmasa plastikka tashlab qo'y deyman, 1-2 million yo 5-10 million tashlab yetmay qolsa bola chaqani tug'ilgan kuni, yoki u yoki bu to'yana bo'lsa zaifga beraman. Shu qornim to'q bo'lsa bo'ldi deyman.
qolganiga mazmun hayotda mazmuni zavq qolamiz. Bir-birdan mana sizdan alfa 7 zo'r ekan, yana bittasi chiqdi. Qani 2 tani o'ndi, 3 ta o'zi zo'r bo'lar deysiz-ku. Bittasi Hasan akamga kirib, bittasi bilaga kirib, bittasi ikkitasi obshiga. Biz ham xuddi shunaqa kimdir hali narkoman bo'lsa, biz infektoraman bo'lib qolganmiz. Zavq olaveramiz. Daromadiga shu Alloh tinchlik bo'lib tursa, xotirjamlik bo'lib tursa, farzandlarimizga boshqa yetib tursa, bunaqa jaq ortirib, u yoki bu joyda hali yaqinda ham chiqib ketdi. Murod Nazarov qancha puli bor? Puli yo'q. Biznesini qiymati shuncha deyish mumkin. Bizaniki 50 million dollar ekan desa, 50 million dollar puli bor ekan deydi. Hali biznesiki bu mashinaga o'xshaydi-da. Mana ko'chada kelgan mashinam ham hali kiltranchi bor. Yopgandan keyin meniki bo'ladi-da. Rostda yurdi degani eshigiga kimniki minganniki. Alloh yuzimizni yorug' qilginki, shu qiyotgan zavqimiz, yangi salohiyatli qilgan imkoniyatimizni yorug' yuz bilan jalb qilingan mablag'ni yopsak o'shanda bizaniki. Ungacha biznesi xarajati bilan bir qatorda shaxsiy xarajatim balkim bir oyda 2 ming dollardir, 3 ming dollardir. Juda ko'p xarajat qilsam 5 ming dollar xarajat qilaman. Bo'lsa ketadi, bo'lmasa yetadi. Masalan. Oilada kim ko'proq xarajat qiladi sizmi yoki keyingizmi? Endi ukam o'zini xarajatiga o'zi emas, men ishim yo'q. Sen 100 so'm olsa, men 100 so'm olaman. Kelishuv. Yo'q, kelishuv, kelishuv. Menda mana bu biznesimda ayolim bilan u yoqda sherikmiz. Ayolim juda tejamkor, baraka topsin. Ne ish puli bo'lsa, oilaga xuddi shu psixologiya gapimiz o'xil. Shu bo'lsa ketadi, bo'lmasa yetadi. Chunki tejamkor. Qolganini biznesni rivojlanishiga, biznes salohiyatiga investitsiya qiladigan Husan aka bilan ham birdek qadriyatimiz bor, ayolim bilan ham birdek qadriyatimiz. Orttirgani shu biznesni imkoniyatini kengaytirishga yo'naltiramiz. Eng asosiysi shu o'zimizga bolalar maktabi, bog'chasi, bor yana bir yilda bir marta, ikki marta ta'tilga zarurat bo'lganda reja qilamiz. 100 so'm topish kerak bo'lsa, 50 so'm kifoya qilsa 50 so'm olamizki, zarurat bo'lganda oilaviy biznes bo'lgandan keyin yaxshi kunlar bor, to'y hashamlar bor, o'shanda yig'ilib tursin. Rezervni fond ham aslida noto'g'ri hisoblanadi-yu, biznesi o'zida bizaniki. Lekin xohlaganimizcha olamiz degan narsa yo'q. Husan aka u yoqda jirovini ushlab turadi moliyani, bu yoqda ayolim mas'uliyatli. Men shu biznesni rivojlantirishga e'tibor qarataman, unaqacha tillalarga, hatto men soatga ham qiziqmayman. Podarka qilishganicha, mayli adasi siz mana shu nima qilay, bo'lmasa uyda kamida 5-6 soat bor, bir kun taqib qo'yib qo'yaveraman. Buni endi kuyovim hadya qilgani uchun yaxshi ko'raman. Kuyovim xursand bo'ladi, bolalarimni yaxshi ko'raman, katta qizim. O'tgan mana turmush qilishda yaxshi insonlarga quda bo'ldik. Shu kuyovimni yaxshi ko'rganim ifoda sifatida ham bo'lmasa, ko'plab Amerikadan bu yoqdan bu yoqdan bir-biridan zo'r sovg'alar olib kelsa, yo jiyanlarga, yo o'g'limga, yo kimgadir berardim. Kuyovimnikini hech kimga bermayman dedim o'shaning uchun. Shunaqa. Men tug'ilgan kunimda man hadya qilishadi. Shunaqa. O'shanga unaqa pulga, xilali tillaga, xilali kiyimga qiziqadim, qiziqishim yo'q. Xorijda o'zingizni bizneslaringiz bormi yoki u yoqda ajratib qo'ygan banklarda saqlagan pulingiz? Yo'q, tadbirkorga pul yetmaydi. Aytaman-ku, xorijda saqlaydigan bo'lsam, undan ko'ra hozir yana ikkita aborigenlik ishlarim bor. Hali 10 ming dollar puling bo'lsa nima qilarding desa, qarzimni yopardim dedi-yu. Qolgan ichida endi qolganlar poylab turardi dedi. O'sha uchun tadbirkorda hali xorijda yo chet elda yo bu yoqda orttirgani bo'lmaydi. Endi balki unaqalar bordir. Hattoki Zafar akamni ham, Karzinkani rahbari bo'lsa ham rejalari ko'pda. 10ta Karzinka o'zi uchun 12ta qilay. Bo'lganda bekor anitda cho'nchaydi yotgandan ko'ra mana shunda tursin deganda man aytaman shu zavq olaman-da. Kecha ham yo'qdan shu hech bildirib pulchishda yana 3ta man buni o'zbekcha lotin tilida, o'zbekcha kirill alifbosida, ruscha va inglizchasi 4000ta kitobga ham palon pul ketadi-da. Tirajga zakaz berish uchun aytaman mana sizga 20 mingdan o'tib bilan pirda platasi kelib qoldi shu kitobga ber. Bir oy o'tadi ketadi, zato 4ta kitobim 4000ta bo'lsa, kamida 160ta universitetga 4tadan kitob hadya qilsam ham yoshlar ertaga o'qisa, liderlik bobida, qaror qabul qilish bobida, qadriyat bobida, mas'uliyat bobida bir universitetlarda nima qilsak ortingdan nima qoldi inson desa, u yoki bu joyga borganimda aka sizni kitobingizni o'qidim. Siz qaysi universitet talabasisiz? Jahon tillari. Jahon tillaridan sizni kitobingizni o'qidim deb kelsa,
Çünkü üniversite kütüphanesi verseniz, bitesemez bitesemez kütüphanesi girse, yoksa diyen bir zavuk şu mazmun. Kalkanı et ama. Şu kese bana şuna gittik ama. Onu şu balaçak yenge işletmeyse ama. Peki bana ki ingay, aylanı bana Türkiye'ye yaparım dedi ki, o şenge işletmeyeyim ben mesela. Ey Allah azim berekeni ver yana kuda, felkin. Yatkısı, bu sekit edip, bu müziyet edip. Şuna kızağı kala diye nasıl bir işletemiz. Hozirgi kunda yaxshi insonlar bor, lekin yomon insonlar ham yo'q emas. Hayotingizda kimgadir juda qattiq ishongan, shogirdlaringiz orasida juda qattiq ishongansiz, lekin u oxiriga kelib uni suiiste'mol qilib ketgan holatlari uchrab turgan. Non tuziz yeb, tuzizga tupurgan shogirdlarimiz bor. Afsuski, eng yonimizga suyanib, eng qiyinchilikda yordam berib, mashina olishida orasini betob bo'lganda chet elga davolashida, uylanishida yordam bergan shogirdlarimiz bor. Non tuzimizni yeb, tuzimizga tupurib, ichimizga 3-4 yil yurib, o'zimizni o'sha kategoriyadagi mahsulotlar, o'zimizni klientlar, o'zimizni xodimlarni olib qochib, boshqadan men 200 ming tikaman desa, xiyonat qilgan shogirdlarimiz bor. Uzoqqa bormadi, 1 yil 2 yilga borib bankrot bo'lib ketdi. Chunki duo olib ketmadi, duoibat bilan nazardan qolib ketdi. Hozir ham ba'zi bitta shogirdlarimiz juda bir vafodorman deganlari shunaqa xato qiladiki nazardan qolma. Alloh barakani beradi-yu. Mendan maslahat so'ra, men senga aytaman nima qilish. Aqlim yetgani shuda dedi. Endi aqlim yetgani shuda deb siz uyingizga ko'rib, uyingizda ko'rgan pulni aqlim yetgan deb xiyonat qilish kerak emas-ku. Sen mendan so'ragin, men senga aytaman nima qilish. Lekin ustoz nazardan qolmagin. Endi men klientlarning hamma bazasi sanda. Hamma mahsulotlarning qaysidir kompaniyaning ichki sirlari sanda. Xuddi shu mahsulotni olib kelib, xuddi shu klientga borib, Hasan akamdan o'sha arzon desa, non tuzini yeb tuzga tupurgan yo xiyonat qilgan bo'ladi-da. Albatta, suyanga endi hayot yaxshi murabbiy. Zo'r o'rgatdi, sal qimmatroq oldi. Beparvo bo'lmaymiz. Parvo qilmaymiz. Hammani o'zimizga o'xshatmaymiz. Bitta inson xatosi deb qolgan shogirdlarga nisbatan munosabatimiz o'zgaradi. Shuning uchun Yaponiyaga borganimizda Yaponiyaga turimiz katta ko'cha. Mashina yo'q. Qizil svetofor. Ketdik, o'tiramiz davomizda biz. Mashina yo'q-ku desek, mashina yo'q, mana tubollarni ko'rmasmi dedi. Kattalarga mumkin ekan deydi, ular bilmaydi, keyin qolganlari ham o'tib qolsa kimnidir hayotiga zomin bo'lib qolamiz. Bugun o'zini kichkina narsada yutqaman deb katta narsa yutqizgani boshqa shogirdlarimiz rizqiga putur yetkazib kelgani uchun o'shalar ham nima qilgan. Chunki qolgan odamlar, qolgan shogirdlar shu jamoada ishlab turgan bir paytda bu ularni rizqiga ham tajovuz qildi. Bu borani bitta odam 200 ming dollar tikaman desa, bizga 25 yillik tajriba o'zidan o'zi bo'lmagan, bu bir kunda olib ketib xiyonat qilib, o'sha kompaniyada kamida bir yil mana shu sohani ichida chiqdim, shu sohada xuddi shu molda, xuddi shu klientga olib kelib berdim, bu xiyonatga kiradi. Sen aqling bor ekan, xuddi shu klientga boshqa mol sotsam bo'ladimi? Siz meni sotyapsiz. Men boshqa mana kitoblarni yo boshqa bir yo'nalishlarni qo'yaman mana shu klientlarga. Yo siz poligrafiya qilyapsiz, men biznes podarka sotsam, biznes podarkada chiqqanman, poligrafiyaga borsam, ustoz menga klientga sizga yuboring, sizga klientga menga yuboring. O'sha klientlarni men bu o'zimiz biznesdagi bo'lmagan kategoriyalardan sotsam, duo qiling, qo'llab-quvvatlang. Shuncha ustozlik qildingiz, bu yerga bir yordam bering desa, o'rgatmaymanmi? Nega o'rgatmayman? O'rgataman, lekin endi men shu aqlim yetgan, shuda nimaga men qilishim kerak emas. Bilamanki, men shu qurishganni 10 so'mdan olib 12 so'mdan sotamiz. Bilamanki, men shu akamga sotaman. Akam mana shuni 11 so'm 90 tiyindan deb o'tdi, nazardan qolib, kichkina narsada yutib, katta narsada yutqizganlar. Hozir ham xuddi shunaqalar bor. Ichimda eng fidoyisiman deganlarni hali dars ketdimi, oxirigacha uni tuzatish qiyin. Yo'qni sekin anaqa bo'lasiz. Parvo qilmaysiz, beparvo bo'lmaysiz. Bu ham xulosa. Mana siz katta tadbirkorsiz, yosh tadbirkorlarimiz yoki tadbirkor bo'lish xohlayotgan yoshlarimiz sizga qarab intilib yashashadi, sizning muvaffaqiyatingizga erishishni xohlashadi. Siz ham kimdir o'zingiz uchun ideal deb hisoblaganmisiz? Albatta, havas qilib yashash kerak. Biz har bir o'zimizdan yoki bu atrofdagi tajribalar, har qancha tadbirkorlar borki, birga qarab fikr qilamiz, birga qarab shukr qilamiz.
yok ki bu insanların davrasında olsa Hasan aka bilan sekin tinglab, keyin yurib tahlil qilib, tafakkur qilamiz. Kimgadir tanqidiy tahlil qilamiz, kimgadir havas bilan tahlil qilamiz. Kimgadir ibrat sifatida. Hamma farqi yo'q. Atrofimizda bizani tanigan, tanimagan mashhur tadbirkorlardir. Mashhur bo'lmagan tajribali atrofimizda ko'plab insonlar borki, kimidir adobidan, kimidir xulqidan, kimidir barakasidan hattoki havas qilamizda. Bizga ham sizga yo'lingiz bersin. Sizga mana shu borada o'xshab beringlar. Farqi yo'q. O'zimizni ichki O'zbekistondagi tajribali tadbirkorlar mana shu kitobda ham farqi Zafar aka Hoshimov bo'lsin, Murod aka Nazarov bo'lsin, Peynet asoschisi Botir aka bo'lsin, Akmal Fayziyev bo'lsin, Hikmat aka Abdurahmonov bo'lsin, ko'plab qahramonlarni tilga olganmiz. Nega? Chunki o'sha boyga yetyapmiz. Atrofimizdagi do'stlari u yoki bu tajribasiga, u yoki bu xatti-harakatiga, u yoki bu qadriyatiga havas qilamiz. Chunki mana insonlarning ichida yurganingizdan keyin havas qilsangiz, o'sha insonga o'xshaydi shu bobida. Bu inson kimdir bor, hech kim tanimaydi. Lekin yuzlab, minglab bizdan barakali insonlar. Biz shunchaki xalq ichida yuramiz. Odamlar bilan suhbatda yuramiz. Bizlarga ba'zi muvaffaqiyatli deyishadi, muvaffaqiyatli emas, tajribali tadbirkorimiz deymiz. Sizni qanday qilib tanishtiringlar deyishadi. Biz tajribali tadbirkor deymiz. Chunki 25 yil tajribaga ega bo'lgan tadbirkor. Albatta muvaffaqiyat bu tajribaning natijasi. Tajriba esa xatolarning natijasi. Shuncha xatolarimiz ko'p, tajribamiz ko'p. Muvaffaqiyat va mag'lubiyatlarimiz ham yetarli. Hammaning hayotida o'ziga yarasha prinsiplari bo'ladi, hamma o'ziga yarasha shiorlari bo'ladi. Siz hayotingizda qanaqa prinsiplarga, qanaqa tamoyillarga ishlaysiz? Albatta, har bir insonning o'zining qadriyatlari, prinsiplari, falsafasi bo'ladi. Avvalambor iloji boricha qadriyat, qadriyat va yana qadriyat. Farqi yo'q, yolg'onlashtirmaslik kerak. Halollikka e'tibor qaratish kerak. U yoki bu bizneslarda savdosi bo'lmasa, choyxonalarda, restoranlarda savdo bo'ladi deb aro tiqadi. Noto'g'ri. U yoki bu joylarda atkat beradi. U yoki bu joylarda yolg'onlashtiradi. U barakani olib qo'yadi. O'shuncha birinchi navbatda qadriyat. Hammasini tegi fundamenti bu qadriyatga e'tibor qilishimiz kerak. U yoki bu joyda qoqildikmi, barakamiz ketdimi, ishimiz rivoj yo'qmi? Qattadir o'zimiz o'zimizga savol berishimiz kerak. Qattadir xato qildik. Qadriyatga zid keladigan mas'uliyatga, qadriyatga zid keladigan ish qildikmi? O'zimizga bumerang bo'lib qaytadi. O'shaning uchun ikkinchisi kamtarlikdan zo'riyor. Qancha mag'rur turmasin, piyolaga egilar choynak. Shuning uchun manmanlik nechun, kibr havo nimaga kerak? Kamtarim bo'l, hatto bir qadam o'tma kibr ostonasidan piyolani. Shuning uchun odam o'par ekan peshonasidan. Kamtarlikdan zo'ri yo'q. Bir xil yoshlarni ko'rasiz, bir kishi pul topib karillaydi, yo bir kallalanchak, bir xuddi qoyillatgandek. Nimani yugurgani, buzoqni yugurgani somonxonagacha. Ko'p nimalarda chiqib ketadi, telefonlarda chiqib ketadi, mashinada chiqib kar ko'r qiladi, yo haykal ustiga borib bir narsa qiladi, uch kundan keyin buni pusini oqizib, o'zar yoshlik qilinman deydi. Karillagani man dedingizmi, nazardan qolasiz. Manmanlikka hech qachon nima qilish kerak emas yoshlar. Ba'zi yoshlar sal bosartlarni bilolmaydi, bir kishi pul topsa, man kurtoy bo'lib ketdim deydi. Qanday yonsang shunday ochasan. Hayot sandagalarni milliontasini ko'rgan, yana milliontasi keladi, ketadi. O'shalarning safida bo'lmaslik uchun biriga qarab fikr qilib, biriga qarab shukr qilish kerak. Mazmunlik, xoksorlik, kamtarlik hech qachon insonga pand bermaydi. Mana shundan zo'ri yo'q. O'zbekimda tajribali tadbirkorlar shunisi bilan ibrat. Shunisi bilan yoshlarga o'rnak bo'lish kerak. Ma'lum aka, shu amallarga harakat qilamiz, biz ham baholi qudrat aqlimiz yetgancha. Alloh o'zi adashtirmasin. Bu menimcha shu kamtarlik otamiz rahmatli inson, rahmatli otamiz halim insondilar, xoksor insondilar, kamtar insondilar, diplomatlar. O'sha gaplarni ustozimiz Fozil Qorakamov shunaqa. Siyosatni sezgan bir nitqmi balandirdilar. Shu zora yurib o'shalar xizmatda bo'lib, bo'lar bo'lmasga o'ynashmagin arbob bilan arboblar xarbob. Hozir qancha yoshlarni bilamiz. Uni dumini bosadi, buni dumini bosadi, boshqa qiladi. Keyin bir kun emas, bir kun boshini yeydi. Nima qilasan? Tinchgina o'zingni aqling yetgancha. Siz ular ko'rgan
holatni bilmaymizda ba'zida. Bilmagan holda deymiz, keyin o'zimiz mulzam bo'lib qolamiz, o'zimiz xato qilamiz. O'shaning uchun aqlimiz yetmagan narsaga burun tiqmagan holda hoqsor, qadriyat yaratinglar. O'zimizni o'rnimizga ega bo'linglar. Hatto o'sha Dale Carnegie'ning kitobida ham qaysi bir avtori she'rni ibora qiladi. Qo'lingdan kelsa oy bo'lgin, yara qilib sidqidildan yoritdik. Oy bo'lolmadingmi, yulduz bo'lgin sidqidildan. Bir mehr bilan ishini amal bo'lsh. Yulduz bo'lolmasang-da, yulduzning nigohi tushgan, sharillab oqotgan suv bo'lgin. Chiroyli insonlarga shabadali bir zavq bilan umringni o'tkaz. U ham bo'lolmadingmi? O'sha sharillab o'tgan suv bo'yidagi bir chiroyli gul bo'l, yaxshi hid taratgin. Kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, sidqidildan insonlarga berilgan mazmunli hayotimizda bir o'tganimizdan keyin yaxshi insonda Alloh rahmat qilsin desa, sen kelgan, sen dunyoga kelgan chog'ingda hamma shodon edi, sen kelding giryon. Shunday yashaginki, ketar chog'ingda hamma giryon qolsin, sen borgin shodon. Inson yorug' yuz bilan yaxshi inson deb o'tganda o'zingiz orqaga qarab hayotingizdan rozi bo'ladigan hayotni o'tkazish uchun qadriyat, qadriyat va yana qadriyat. Rahmat sizga kattakon. Shirga kelib, vaqtingizni ayamasdan biz uchun vaqt ajratganingiz uchun juda katta rahmat aytamiz. Sizlarni ham Alloh qalbingizni bilguvchi. Nima niyatda mana shu loyihani boshlagan bo'lsanglar, ajrini bersin. Ko'pchilikka manzur bo'ladigan loyihalarni davomli bo'lib ko'p-ko'p shunaqa bir jamiyatga, millatimizga foydali kontentlarni yaratishda charchamanglar. Alloh kasb-koringizga ham, xonadoningizga ham, hayotingizga ham fayz baraka bersin. Aziz yurtdoshlar, sizlarni ham Alloh hifzi himoyasida, panohida asrasin. Qalbingizdagi barcha yaxshi ezgu niyatlar ziyodasi bilan amalga oshsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tadbirkor. Ko'z oldimizda omadli, muvaffaqiyatlarga erishgan bir inson gavdalanadi. Nazdimizda u hech qachon xato qilmagandek, hech qachon qoqilmagandek. Onasidan omadli tug'ilgan u, go'yoki hayot yo'li doimo tekisdek. Lekin rostdan ham shundaymikan? Biz bugun ana shunday yirik tadbirkorlarimizdan biri Hasan Mamasoyev bilan suhbat qurdik. Uning hayot yo'li, bolalik chog'lari, yoshlik pallalariga so'z ila sayohat qildik.